Горка penalimiz tayyor bo'ldi. Xohlasanglar terimoli, xohlasanglar shkaf variantdagisi bor. Hozir bunisini ham ko'rsatamiz. 8 million sotilyapti. Hozir juda ham arzon qilib qo'ydik. 6 million 250 ming so'm. Mana g'aladonlari ham vakuum, eshiklari ham. Краска laklari ham yaxshisidan шампанский, mana oynalari ham шампан цвет, gullari bor. Karnizlari 4 qavat, 5 qavat, oynalari ham juda chiroyli o'yilgan. Ichidagi oynasi ham 8lik polka. Trimoli varianti bu. Mana bunisini o'rtasi kattaroq varianti. Bu yoq oynasini qo'yib beramiz, polkasini. Juda ham chiroyli o'yilgan. Oynasini o'yilishga ahamiyat berib berasizlar. Xohlagan turda o'yib qilib beramiz. Rombiymi, karnizlari 4 qavat, gulli, ножка lari mana temirli. Краска laklari juda ham yaxshi, sifatli. Bu ham 4 metr joyga tushadi. Mana kimga nechta kerak bo'lsa bor. Hozircha 8 komplekt tayyor. Qanaqa rangda desanglar qilib beraveramiz. Kimga qanaqa har xil turdagi mebellar kerak bo'lsa, bemalol shu nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga.